hammaga assalomu alaykum aziz do'stlar aziz obunachilar va bizni obuna bo'lmay ko'rayotgan yurtdoshlarimiz do'stlarimiz agar kanalimga obuna bo'lmasangiz albatta obuna bo'lib qo'yishni tezroq bosib qo'ying sababi kanalimda juda ham kerakli ma'lumotlar sizni kutmoqda ha aytgancha kanalimga kirib ko'rish esingizdan chiqmasin u yerda juda ham foydali videoroliklar bor azizlar bugun juda ham qiziqarli videorolik ya'ni erkaklarni qiynab kelayotgan savol jinsiy aloqada erta bo'shanish erta tuganib qo'yishning davosini bugun aytib o'taman ha bu savol bu mavzu hozirgi kunda ko'pchilik erkaklarni qiynayapti va qiynab kelmoqda azizlar kanonda bo'lmasa boshladik ha azizlar bu ha, mavzu bo'yicha videoroliklar internetda to'lib yotibdi tiqilib yotibdi и sizlarga maslahatim tibbiyot tomonlama tasdiqlangan ma'lumotlarga tayaning do'stlar hamma videoroliklarga ishonavermang bo'lmasa boshladik azizlar birinchi navbatda bu davosini aniqlashdan oldin sababini aniqlash kerak sababini aytib o'tganman juda ham ko'p aytganman videoroliklarimda shuning uchun bunga to'xtalib o'tishni hojati yo'q endi davosiga keladigan bo'lsak albatta birinchisidan boshlayveramiz birinchisi bu azizlar sostavida lidokain bo'lgan gellarmi spreylarmi shulardan foydalanish hozirgi kunda sov spray juda ham muammobop bo'lgan va effekt berayotgan spreylardan bittasi bundan foydalansangiz bo'ladi buni qanday foydalansangiz bo'ladi ya'ni birinchi navbatda siz aloqadan o'n o'n besh daqiqa oldin jinsiy olatni boshiga buni sepasiz sepishdan oldin esa buni chaykaysiz chaykagandan keyin uch to'rt marta sepasiz boshchiga olat boshiga uch to'rt marta bir ikki uch to'rt maksimum besh martagacha sepsangiz bo'ladi endi buni sepgandan keyin o'n o'n besh daqiqa dam olib yotasiz чтобы mana shu sepgan suyuqligingiz jinsiy olat boshiga singishi kerak undan keyin esa o'n o'n besh daqiqadan keyin ko'pchilik mana shu yerda xato qiladi darrov jinsiy aloqaga ge, kirishib ketadi yo'q bunaqa qilish yaramaydi sababi siz mana shu jinsiy olat boshini yuvib tashlamasangiz siz ayolingizni ham jinsiy partnyoringizni sezgirligini pasaytirib qo'yishingiz mumkin shuning uchun o'n o'n besh daqiqa yotdingiz o'n o'n besh daqiqa yotgandan keyin borib buni yaxshilab yuvib tashlab keyin jangga kirishsangiz bo'ladi albatta bu sizga effekt beradi agar effekt bersa bundan foydalansangiz bo'ladi bu nima qiladi olat boshining o'ta sezuvchanligini pasaytirib turadi albatta bu narsani ishlatishdan oldin konsultatsiya olganingiz ma'qul yoki bo'lmasa instruksiyasini ishlatib o'qib turib keyin foydalansangiz albatta sizga foydali buni kimlar mumkin emas ishlatish shuni ham aytib o'tib ketay o'n sakkiz yoshdan kichkinalar oltmish yoshdan kattalar agar ayolingiz homilador bo'lsa bundan foydalanmang i yana bittasi allergiya bo'lsa lidokainga allergiya bo'ladigan bo'lsa, bolsa sizda buni ishlatmang albatta bu противопоказания ya'ni qarshi ko'rsatma edi endi ikkinchi davosiga keladigan bo'lsak ikkinchisi bu tadalafil, sildenafil, tadalafil. bu dorilarni ishlatsangiz bo'ladi albatta urolog androlog tavsiyasiga binoan dfi haftasiga 2 marta e ichsangiz bo'ladi aloqadan yarim soat 1 soat oldin albatta bu sizga jinsiy aloqa davomiyligini cho'zib beradi vaqtini uzaytirib beradi bu tadalfil 5 va 20 mg da chiqadi azizlar esdan chiqarmang yana aytib o'taman bu dorilarni doktor konsultatsiyasi orqali doktorning ko'rsatmasi orqali ishlating o'z boshimchalik bilan ishlatgan har qanday dori vositangiz o'zingizga ziyon yetkazadi endi azizlar keyingisiga kiradigan bo'lsak bu denervatsiya bu hozirgi kunda qilinmoqda и bu narsaning foydasi va zararini ham sizga aytib o'taman denervatsiya nima головкиga kelgan nervni bloklab qo'yadi operatsiya orqali buni bloklab qo'yadi nervisini nervni bloklagandan keyin buning sezuvchanligi pasayib ketadi keyin sizni jinsiy oqqat davomiyligingiz cho'zilib ketadi albatta bu effekt beradi qachonki mana shu jinsiy holat boshi o'ta sezuvchan bo'lsa erta bo'shlanishga mana shu sabab bo'layotgan bo'lsagina bu operatsiya sizga foyda beradi endi bu operatsiyaning foydasini aytdik en zarar zarariga kiradigan bo'lsak albatta buni zarari kolossalniy kerak bo'lsa kerak bo'lsa esingizdan chiqarmang orgazm ya'ni kulyasiya bo'lmasligi mumkin ekulyatsiya bo'lmasa orgazm his qilmaysiz albatta сухой orgazm ham bo'ladi bu kamdan kam holatda hozir bu mavzuga buni qo'shmay qo'yib qo'yaylik -qo endi bu operatsiyadan keyin siz ekatsiya ya'ni sper olmasligingiz mumkin sababi oyat boshi sezuvchanligi batamom to'xtab qolishi mumkin mana shunaqa asorat ham bor do'stlar buni esingizdan chiqarmang albatta buni aytib o'tishim kerak edi azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman albatta savolingiz bo'lsa komentariyaga yozib qoldiring kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin ha aytgancha yoshingiz nechida komentariyaga yozib qoldiring